Oxirgi kunlarda mamlakatimizda yog'ingarchilik kuzatilib, barcha yerni qor qopladi. Ammo manzara juda ham go'zal. Havo harorati ham shunga mos. Anchagina sovuq. Havo harorati esa -3 plus 2 darajani tashkil etmoqda. Faslning oxirgi oyining so'nggi kunlarida qish qishligini qilmoqda. Xo'sh, kelayotgan faslning ilk oyi martda bizni qanday ob-havo kutib turibdi? Biz iliq darajalar bilan yuzlashamizmi yoki sovuq davom etadimi? Prognozlarga ko'ra, mart oyining eng iliq kunlarida, ayniqsa oyining 2-yarmida quyosh nurlari havoni 23-28 daraja iliqqacha, janubda esa 30-33 daraja iliqqacha isitadi. Meteorologik kuzatuvlarning barcha yillari uchun mart oyida qayd etilgan eng yuqori harorat qiymatlari hududning katta qismida 30-33 daraja iliqni, janubiy hududlarda esa 34-37 daraja iliqni tashkil etadi. Biroq mart juda murakkab oy deb hisoblanadi. Ushbu oy havo oqimlari yo'nalishi tez-tez o'zgarishi bilan tavsiflanadi. Janubdan juda iliq havoni jadallik bilan kirib kelishi, Volga bo'yi, Ural va G'arbiy Sibir hududlaridan sovuq havo oqimi kirib kelishi bilan almashadi. Iliq ob-havo davrlari sovuq davrlar bilan almashadi. Bunda harorat ko'pincha 0-5 daraja sovuqqacha pasayadi. O'zbekistonda meteorologik kuzatuvlarning barcha yillari uchun mart oyida mutlaq minimal harorat hududning katta qismida 15-20 daraja sovuqni, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Qizilqum shimolida 23-25 darajagacha sovuqni tashkil etadi. Usyurtda esa 1954-yil mart oyida harorat 34-37 daraja sovuqqacha pasaygan, ammo so'nggi 30 yil ichida mart oyida bunday past harorat kuzatilmadi. So'nggi 30 yilda mart oyining eng past harorati hududning katta qismida 6-11 daraja sovuqni, shimolda 11-16 daraja sovuqni, usyurtda 20-23 daraja sovuqni tashkil etdi. O'zbekistonda mart oyi yog'ingarchilik miqdori va yog'ingarchilik kuzatiladigan kunlar soni bo'yicha yilda yog'ingarchilik eng ko'p bo'ladigan oy deb hisoblanadi. Hududning katta qismida mart oyida 10 kundan 15 kungacha yog'ingarchilik bo'ladigan kunlar kuzatiladi. Mart oyida yog'ingarchilik asosan yomg'ir ko'rinishida yog'adi, ammo haroratning keskin pasayishi davrida yomg'ir qorga aylanishi mumkin. Ushbu asrda 2012-yilning sovuq mart oyi eng qorli davr bo'lib, bunda bir necha bor qor yog'ishi hisobiga qor qoplamining shakllanishi kuzatildi. Respublikaning tekislik hududida qor balandligi ba'zi joylarda 7-12 santimetrga yetdi. Jahon prognozlash markazlarining dastlabki hisob-kitoblariga ko'ra, mart oyi nisbatan salqin bo'lishi taxmin qilinmoqda. Mart oyida o'rtacha oylik havo harorati me'yordan 1-2 daraja past, ba'zi joylarda me'yor atrofida bo'lib, 4-9 daraja iliqni, janubda 10-11 daraja iliqni tashkil etadi. Oy davomida harorat kechalari 0-5 daraja sovuqdan 5-10 daraja iliqqacha, kunduz kunlari 5-10 daraja iliqdan 17-22 daraja iliqqacha, janubda 20-25 daraja iliqqacha keskin o'zgarib turishi prognoz qilinmoqda. Respublika hududining katta qismida oylik yog'ingarchilik miqdori me'yor atrofida, ba'zi joylarda undan ko'p bo'lishi kutilmoqda.